Uka yaxshimisan? Assalomu alaykum. Bizga ham ish bormi bu yerda? Nima ish qo'lingizdan keladi? Men haligi bir xillar ichib, ozgina to'polon qilib, baqir-chaqir qiladi-yu. Shularni yelkamga olamanda, men otib yuborib qolaman. Endi biz ko'rishimiz kerak-da endi. Masalan, qanday bo'ladi bu jarayon? Isbotlashim mumkin. Isbotlash kerak-da. Ko'rdingmi uka? Endi ishga olasizlarmi? Menimcha endi aniq ishga kirolmaysiz. Nimaga yoqmadimi? Otib borgan odam bizni xo'jayin bo'ladi. Behruz! Ketdi mana farzangi. Ha, ketdi. Kim ekan u? Ana ish so'rab ketdi. Ha. Men u Azizani yerida o'ylatman uni.